Assalomu alaykum. Nimaga? Ba'zi odamlar uxlaganda tishlarini g'irchillatishadi. Gap shundaki, tishlarni g'irchillatishning eng bosh sababchisi ichakdagi gitchalar bo'lishi mumkin degan taxminlar mavjud. Ammo olimlar bu fikrga qo'shilishmaydi. Ularning fikricha, tishlarni g'irchillatadigan odatingiz bo'lsa, darhol borib İçek kurtiga tahlil topşırmasdan yomon odatlardan qutulishga, bo'shashishga va turli muammolardan chalg'ishga harakat qiling. G'ichirlatish sabablari: stress va charchash. Antidepressantlar qabul qilish, uyquning buzilishi, zararli odatlar bo'lishi mumkin. Bularga chekish, ichishlar kiradi. Siz bunu bilər mi dediniz?